Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli körmeler. İstiklal gündelik haberlerimizi görüşmelerini karşı alımız. Ben Abdullah Yalgun. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünya gün tertibindeki en muhim haberlerini huzuruna sunumuz. Kınamızda Xitaylar ekranımızda olsun. Xitay Uttura Asiya başlıkları uçuruşçıda Şi'an Xitab namisi elan kılındı. Xitayning Xi'an şehrida 2 kun davomlashgan Xitay Uttur Osiyo boshliqlari yig'inida Xi'an xitobnomasi e'lon qilindi. 18 may boshlanib, 19 may oxirlashgan Xitay Uttur Osiyo boshliqlari yig'inida Xitay rejimi raisi Xi Jinping, Qozog'iston prezidenti Jo'mart To'qayev, Qirg'iziston prezidenti Japarov, Tojikiston prezidenti Imom Ali Rahmonov, Turkmaniston prezidenti Berdi Muhammadov va O'zbekiston prezidenti Mirziyoyevlar bir yerga jam bo'lgan. Xitay Tashqi ishlar ministrligining organ to'rida xabar qilinishicha, yig'inda Xitay bilan O'rta Osiyo jumhuriyatlarining kelgusi hamkorligini tixmi kuchaytirish maqsadida 15 moddalik Xi'an xitobnomasi e'lon qilingan. Xitobnomada Xitay O'rta Osiyo davlat boshliqlari uchrashishi mexanizmining rasmiy qurilganligi ta'kidlangan bo'lib, shu asosda har 2 yilda bir qitim yig'in o'tkazilganligi, har qaysi taraflar Xitay O'rta Osiyo mexanizmining qurilishini tezlatish asosida muhim hamkorlik sohalarida ministerlar uchrashish mexanizmini tezdan barpo qildiganligi, hukumat va siyosiy tuzumga buzg'unchilik qildigan ranglik inqilob qo'zg'ashga qat'iy qarshi turganligi, har qanday tariqada va har qanday bahona bilan boshqa davlatlarning ichki ishlarga aralashishga qarshi turganligi o'tirga qo'yilgan. Xitobnomada yana har qaysi taraflar O'rta Osiyoning Yevropa Osiyo quruqligining qatnash markazi bo'lishdek muhim o'rnini mustahkamlab, Xitoy O'rta Osiyo O'rta Sharq birlashma transportni taraqqiy qildirishi kerakligi, jumladan Xitoy, Qozog'iston, Turkiya, Iran transport yo'li, O'rta Osiyo, Yevropa va Kaspiy dengizidan halqagan transport liniyasini taraqqiy qildirish kerakligi ta'kidlangan. Xitobnomada yana har qaysi taraflarning iqtisod, savdo va mablag' silish hamkorligini taraqqiy qildirishda muhim energiya bilan ta'minlashning muhimligi ko'rsatilib, Xitoy O'rta Osiyo tabiiy gaz turbi yo'li D liniyasining qurilishini tezlatilganligi, barlik aloqador taraflarning o'zaro madaniyat markazlari qurilishini ilgari surganligi, Xitoy bu sohada O'rta Osiyo davlatlarini davomli hukumat o'qish mukofot puli bilan ta'minlab, munosabatlik sohada kasbiy xodimlarni tashkillash orqali Xitoydagi tarbiyalash, tadqiqot natijalari va tajriba almashtirishga qatnashtirishni xohlaydiganligi bildirilgan. Xitobnomaning oxirida har qaysi taraflarning xalqaro jamiyat bilan davomli hamkorlashib, Afg'oniston xalqining tinchlik va muqimlikni saqlashiga, ijtimoiy ul aslahalarni qayta qurib, rayon va dunyo iqtisodiy sistemiga singib kirishga yordam berishni xohlaydiganligi hamda shuning uchun harakat qildiganligi bildirilgan. Xitoyning O'rta Osiyo jumhuriyatlaridagi ta'sirini tixmi kuchaytirish maqsad qilingan bu uchrashish 7 davlat guruhi boshliqlar uchrashish bilan o'xshash vaqtda o'tkazilgan bo'lib, xalqaroning shundoqla muhojiratga Sharqiy Turkiston xalqining alohida diqqatini qo'zg'adi. Tashkilotlar birligi Xitoy O'rta Osiyo boshliqlari uchrashishi haqida bayonot e'lon qildi. Xalqaro Sharqiy Turkiston tashkilotlar birligi Xitoy O'rta Osiyo boshliqlari uchrashishi haqida yozma bayonot e'lon qilib, O'rta Osiyo jumhuriyatlarini Sharqiy Turkiston xalqi ustidagi mas'uliyatini ado qilishga chaqirdi. Bayonotda Xitoyning xalqaro qonunga xilof holda Sharqiy Turkistondagi Uyg'ur va boshqa turkiy xalqlarga irqiy qirg'inchilik yurgizib, xalqaro tinchlikni buzganligi, Xitoyning O'rta Osiyo jumhuriyatlarini jiddiy yig'inga tortish urinishlarida samimiy emasligi, Xitoy bu orqali Sharqiy Turkistonda ishlayotgan jinoyatiga O'rta Osiyo jumhuriyatlarini sukut qildirmoqchi bo'lganligi qayd qilindi. Va shundoqla Xitoyning O'rta Osiyo jumhuriyatlari bilan savdo, energiya sanoati sheriklik munosabati va atalmish bir balvoq bir yo'l plani bo'yicha iqtisodiy taraqqiyotga va'da berganligi, ammo Xitoyning bu savdo planidagi rezil maqsadining O'rta Osiyo davlatlarining egli huquqiga buzg'unchilik qilishni maqsad qilganligi, buningga navbatda bir qism Afrika davlatlarining isbot bo'lolmaydiganligini, O'rta Osiyo jumhuriyatlarining Xitoyning aldam xaltasiga tushmasligi kerakligi ta'kidlandi. Bayonotda yana Xitoyning Sharqiy Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatining borgan siri eg'irlashayotganligi, O'rta Osiyo davlatlarining Sharqiy Turkistonda yuz berayotgan irqiy qirg'inchilik masalasida Xitoyni axloqiy, siyosiy va qonuniy jihatdan javobgarlikka tortish mas'uliyatini ado qilish kerakligi, O'rta Osiyo jumhuriyatlarini Xitoyga bism qilishga chaqiriq qildiganligi o'tirga qo'yildi. Amerika amaldori Angliya hukumatini irqiy qirg'inchilik deb bekitishi kerak dedi. Amerika Avam Palatasining Xitoy strategiyasiga aloqador bir komitetining vakillari Angliyani ziyorat qilib, London hukumatini Xitoyning Sharqiy Turkistondagi jinoyatlarni irqiy qirg'inchilik deb bekitishga chaqirdi. Amerika ovozining bugungi xabarida bildirilishicha, Amerika Avam Palatasida yangidan ta'sis qilingan Amerika Xitoy Kompartiyasi strategiyalik raqobat komitetining raisi Mike Gallagher boshchiligidagi vakillar hay'ati Angliyani ziyorat qilgan.
Amerika vekilleri ziyaret devamında Angliya tarafından Xitayning tehdidiga taqabul turish meselesini muzakara qilish orqali Angliyaning Hong Kong meselesida Xitoyga tixmi qattiq qo'l bo'lishini va Xitoyning Sharqiy Turkistondagi qattiq bostirish qilmishini irqiy qirg'inchilik deb bekitishni umid qildiganligini bildirgan. Amerika vekillar ömiki 19 may Angliya parlament a'zolari bilan ko'rishgandan keyin muxbirlarni qabul qilgan. Arkadan Angliya Devlet Müdafiye Veziri Bin Wallace bilen görüşken, görüşte Angliya Parlament azaları Xitayning Sharqiy Turkistondagi depsançiligini irqiy qirg'inchilik deb bekitgan bo'lsa-mu, ammo hukumatning buningga moslashmaydiganligini bildirgan. Bundan boshqa Angliya Parlament azaları Angliya va Hong Kong amaldorlarining ziyoratining asiga kelganligini, Angliya hukumatining Hong Kong bilan davomli savdo aloqa qilishni xohlaydiganligini bildirgan. Muhbirlarni kutuvlash yig'inida Amerika Xitay Kompartiyasi Istiratiyalik Riqobat Komiteti Angliya hukumatini Xitayga yumshoq qo'llik qildi deb ayiblagan. Hamda Xitayning kuzatish kamerasining Angliya padishohiga taj kiydirish marosimida ishlatilganligini, Xitayning Angliyadagi atalmish chat-a saqchi punktlarining mu Angliyaga tahdid bo'layotganligini tilga olgan. İdris Hasanni qutuldirish tirishchiliklari davomlashmoqda. Xalqaro Sharqiy Turkiston Tashkilotlar Birligi va Sharqiy Turkiston O'limalar Birligi Marokashda 2 yilga yaqin vaqtdan buyon tutib turilayotgan Uyg'ur yosh Idris Hasanni qutuldirish uchun diplomatik tirishchiliklarni davomlashtirmoqda. Xalqaro Sharqiy Turkiston Tashkilotlar Birligi Marokashda yaqin munosabat o'rnatgan nufuzli ommaviy tashkilotlarning yordami bilan talablarni va Idris haqida hozirlangan dokladni Marokash padishohi Muhammad 6-ga yetkazishga, shundayla padishoh tomonidan kechirim e'lon qildirishga tirishmoqda. Marakash asosiy qonunning 58-chi moddasidagi belgilamaga asosan padishoh mahbuslarga qarata kechirim e'lon qilish huquqiga ega ekan. Marakash padishohi Rozihet, Qurbanhet shundayla Marakashning padishoh va xalq inqilobi kuni munosabati bilan har yili minglagan mahbusni kechirim qila oladi ekan. Kechirim qilinganlarning ichida hatto terrorlikka chetishlik jinoyatlari bilan ayiblanib qamoqqa hukm qilinganlar ham bor ekan. Marakash padishohi Muhammad 6-ning bu yilmi Rozihet munosabati bilan turlik jinoyatlari sababli turma jazosi berilgan yoki qo'lga olingan 1518 kishi haqida kechirim qilish qarori ma'qullangan bo'lib, bultur Qurbanhet munosabati bilan 979 mahbusni kechirim qilgan edi. Muhammad 6-ning Marakashning padishoh va xalq inqilobi kuni bo'lgan 20-avgustda har yili 500ga yaqin mahbusni kechirim qilib kelmoqdigan. Navbatda Xalqaro Sharqiy Turkiston Tashkilotlar Birligi bu yilda Qurban Hayit va Marokashning Padishoh va Xalq Inqilobi kuni munosabati bilan kechirim qilingan mahbuslar tizimiga Idris Hasanning ham kirgizilishi uchun Marokashdagi ommaviy tashkilotlar bilan aloqalashmoqda ekan. Tashkilotlar Birligi vakillari ilgirma arab dunyosida Turkiyada o'tkazilgan xalqaro yig'inlarda Marokashning mashhur o'limalari va ommaviy tashkilot vakillari bilan ko'rishib Idris Hasan masalasini ko'p qitim o'tirg'a qo'ygan edi. Zelenskiyning 7 davlat guruhi boshliqlari yig'iniga qatnashishi mumkin ekan. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyning Yaponiyada davom etayotgan 7 davlat guruhi boshliqlar yig'iniga bevosita qatnashishi mumkinligi borligi bildirildi. Yaponiya rasmiy xabar agentligi Kyodoning Yaponiya hukumat manbalarini asos qilgan bir xabarda bunodan ilgari 7 davlat guruhi boshliqlar yig'iniga sin ko'rinishlik holatda qatnashadiganligi e'lon qilingan Zelenskiyning Hiroshimaga berib bevosita qatnashishi mumkinchiligi borligi ilgari surilgan. Boshliqlar yig'inining kun tartib jadvaliga asosan rahbarlarning Ukraina krizisi to'g'risida maxsus yig'in ichish kutilayotgan bo'lib, agar amalga oshgan taqdirda bu Zelenskiyning Rossiyaning hujumi boshlangandan buyonki tunji qitim Osiyo ziyorati bo'lib hisoblandi ekan. Xabarda Zelenskiyning rahbarlar bilan ko'rishib, 7 davlat guruhiga a'zo davlatlarning Ukraina bilan bo'lgan navbatdagi hamkorligini kuchaytirishni maqsad qilganligi eskartilgan. Amerika, Fransiya, Angliya, Germaniya, Kanada va Italiya rahbarlarining ishtirok qilishi bilan Yaponiyaning sayyohxalqida boshlangan 7 davlat guruhi boshliqlar yig'ini 21 may oxirlashadi. Armeniya bosh ministri Ozarbayjonning zamin putunligini e'tirof qilmaz dedi. Armeniya bosh ministri Nikol Pashinyan Armeniya hukumatining Ozarbayjonning zamin putunligini e'tirof qilganligini e'lon qildi. Turkiya ovoz radiosining xabarida bildirilishicha Nikol Pashinyan Islandiyada o'tkazilgan Yevropa Kengashi yig'inida Armeniya Ozarbayjon suhbat musobisi ustida to'xtalib, Yevropa Kengashi raisi Charles Michelning murosa qilishi bilan hafta oxirida o'tkazilgan suhbatda ilgilashlarning qo'lga keltirilganligini, Ozarbayjon bilan Armeniyaning bir-birining zamin putunligini e'tirof qildiganligini bildirgan. Xabarda qayd qilinishicha,
Azerbaycan ve Ermeniya taşqi işler ministerleri Rusya taşqi işler ministeri Sergey Lavrov'un sahipxallığında Rusya'nın paytaxtı Moskova'da görüşüp tinchlik kelishimi to'g'risida suhbatlashdikan. 25 may Azerbaycan ve Ermeniya rehberleri Moskova'ya berib Rusya prezidenti Vladimir Putin'nin sahipxallığında 3 taraf başlıqlar yig'ini o'tkazdikan. Hürmetli körmelerimiz, şuna kılı bugünkü haberlerimiz müşerde ahırlaştı. Ayetki programımızı görüşürüz. Aman bu gayesler. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.